Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Iftahu ala sibyanikum awwala kalima bi la ilaha illalloh." Yosh bolalaringizga ochadigan, o'rgatadigan birinchi kalima la ilaha illalloh bo'lsin. O'zicha harakat qilish kerak. Shu kalimani birov o'rgatib qo'ymasin bolasiga ko'chada. Fotihani birov o'rgatib qo'ymasin ko'chada. Nima uchun bunaqa deyapman? Ehtiyot bo'ling, o'rgatib qo'yishmasin ko'chada shu kalimani. Ehtiyot bo'ling, alhamdulillah o'rgatib qo'ymasin. Chunki kim o'rgatsa, shu odamga ajr ketadi. Alhamdulillah kim o'rgatib qo'ydi bolangizga? Kalima toyibani kim o'rgatib qo'ydi? Umrini oxirigacha aytgan toyiba kalimasi, Fotiha surasi o'qir ekan, shu o'rgatgan odamga ajr bo'ladi. Shuning uchun ehtiyot bo'ling. O'zingiz o'rgatib qo'ying tezroq. Toki bir kunda necha marta o'qiydi musulmon alhamdulillah surasini? 30 necha marta. Har bitta harfiga qancha ajr bor? 10 ta ajr bor. Va shuncha savob birovga berib yuborasizmi? Yo'q, o'zingiz o'rgating. Kalimani ham o'zingiz o'rgating. Fotiha surasini ham o'zingiz o'rgating. Agar vaqtingiz bo'lsa, albatta. Agar ko'chadan bo'shasangiz, agar televizordan bo'shasangiz, agar kompyuterdan yoki ulpatlardan, somonlardan mabodo bo'shab qolsangiz, imkon bo'lib qolsa bir harakat qilib ko'ring. Bo'lmasam ko'chadan o'rgatib qo'yishadi. To'g'ri-da, sizning ishingiz uni qonunni boqish, kiyim qilib berish, u boshqa ish sizning ishingiz emas. Maktab tarbiyalasi. Demak, chaqaloq tug'ilganda birinchi aytiladigan kalima la ilaha illalloh. Tajribadan o'tgan narsa shuki, ayol kishi homiladorlik davrida Qur'onni ko'p o'qisa, Allohning zikrida ko'p bo'ladigan bo'lsa, mana shu tug'ilgan bolaga bu narsaning albatta ta'siri bo'ladi. Mana shu gazetalarda o'qiysizlar, u yoqdan eshitib qolasizlar, birinchi aytgan so'zi Alloh bo'pti haligi bolani deydi. Chunki enasi nima qilardi ekan? Qur'onni ko'p eshitardi ekan yoki o'qirdi ekan. Xuddi shunga o'xshagandek buni aksi. Agar ayol homiladorlik davrida bu homilani ko'tarishida xohlamay ko'tarib yurgan bo'lsa, o'zi xohlamasdan tug'ayotgan bo'lsa, buni ham albatta salbiy ta'siri bor. Xuddi shunga o'xshagandek, homiladorlik davrida ertamandan kechgacha muzika eshitsa, tinmay seriallar ko'rsa, buni ham albatta ta'siri bo'ladi chaqaloqqa. Shuning uchun farzand ko'rishlik arafasida turgan birodarlarimizga aytadigan gap, qulog'iga ko'proq kelinlarda Allohning zikri, Qur'on tilovati kirsin. Albatta bu narsani ta'siri bo'ladi. Qarang, bu ilmiy kashfiyotda, bu ilmiy haqiqatni kim topgan deng? Onaning ruhiy holati homilaga ta'sir qilishini. Dindan, diyonatdan, islomdan uzoq bo'lgan kofir olimlar topgan bu narsani. Ta'sir qilar ekan deyishdi. Xulosa qilib aytamiz. Demak, bolani shakllantiradigan bosqich bu boshlang'ich ta'lim ham emas ekan o'zi. Qaysi davr ekan? Qaysi davr ekan? Homiladorlik davri ekan. Homiladorlik davri ekan. Kim Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamning ta'limotini tatbiq qilsa hayotida, namozni qoyim qilsa, Qur'onni tilovat qilsa, o'zini uyini mana shu dunyodagi jannatga aylantiradi.